Men nima uchun moliya balandparvoz odamlarni bir 15-20 yil moliyada o'tirgan bir moliyani m harfini tushunmagan odamlarni hammasi haydab yuborganman. Lekin rahbarlarni haydab yubordim. Pastdagi o'tiribdi kalamushlar. Qo'pol bo'lsa ham. Yana o'sha gap. Har bir odamni boy qilaylik, o'zi soliq to'laydi. Uni bechorani oldin talon-taroj qilib qanday soliq to'laydi? Endi odamlar o'zgaryapti. Endi ishonyapti. Darrov uni boshiga "Sen aqlli moliya vaziri yangi bo'lsang, o'yla noinsof, atrofindagilarni haydab yubor hammasini." Yangi o'sha odam, mana Qo'chqorov yerdami? Kecha gapirgan gapini oldi. Agar o'zgarish qilmasa, men sizlarni oldinga aytayapman. Bir oyda buni ham ishdan olaman. Menga bundaqa moliya kerak emas. Hammasini haydaydi moliyada o'tirgandagi. Bitta Astrogorskiy degan noinsof haydaganman, uni hidi kelib turibdi menga. Tashqaridan turib biriktalar hali ishlayapti. Menga undaqa moliya, bunga vatanni sevgan, o'zbek millatini, o'zbek davlatini, o'zbekda yashagan har bir fuqaroni ertangi kunga